Sharmandalik, sharmandalik. Ha, sen sharmisorlikni tanlading. Men do'st bo'lishni taklif etgandim. Sen bo'lsang yuzimga tupirding. Sen songi toringni tashlading, o'rgimchak odam. Agar bunchalik xudbin bo'lmaganingda, mahbubang tez va oson o'lim topardi. Ammo bu safar haddan oshib qonimni qaynatding. Shuning uchun uni beshafqat qiynoqlarga solib o'ldiraman. MJ Mary bilan bir vaqt chog'lik qilamiz endi. Peter, to'xta. To'xta, bu men. Mr. Osborne. Xudo xayringni bersin. Siz shuncha odamni o'ldirdingiz. Buni menga daxli yo'q. Ularni maxluq o'ldirdi. Yana izmiga solishiga yo'l qo'yma. O'tinaman. Meni himoya qil. Siz meni o'ldirmoqchi bo'ldingiz. Mary'ni o'ldirmoqchi bo'ldingiz. Bu maxluqning ishi. To'xtatishga urindim. Lekin qo'limdan kelmadi. Izmim o'zimda bo'lsa, senga azor berarmidim? Nima bo'lgan taqdirda ham senga suyanishim mumkinligiga, meni qutqara olishingga ishonardim. Mana, qutqarding. Rahmat senga. Qo'lingni ber. Senga ishonganim kabi, sen ham menga ishon. Otang o'rnida otang edim. Kel bag'rimga bosay, o'g'lim. Men otam bor edi. Ismi Ben Parker edi. Otang ortidan ravona bo'l. Peter. Gariga aytma.